अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। हज़रत मसीह मौऊद Hazreti İmam Mahdi, Hazret Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam özünün kelu maksatının 5 tarmağından söz kılgan. Alardın biri kulaktandırularda bastırу. Taktava aytkanda davet kılu jana dalillerde jetişerlik darajada jetkirүү үчүн kulaktandırularda bastırу. Bir jerde Aleyhisselam mындай деп айтат. Бүгүн мен dalillerde jetişerlik darajada jetkirүү maksatында karşılaştırma jana meni chetke kakkandarga davet kılуу үчүн 40 kulaktandırууну bastırууга niyet koydu. Antkene kıyamet günü men tarabıman Allah Taala'nın aldında men özüme жүктөлгөн милдетти atkardam degen dalil jetişsem. Anan ушул bir kança kulaktandırууларды эле bastırıp tim bolgon emas, je bir эле жолу bastırgan emas. Teskerisinçe, eger baykap görsök, özünün bildirүүsүнөн da murun baştap, özünün kayıtışına çeyin Aleyhisselam çeksiz kulaktandırууlarda bastırgan. Uşul kulaktandırууlar jarıkta görgön, eger aga gongul bursak, alardan bar din dünyası üçün ebegeysiz çoğun kazina bolup sanalat. Aleyhisselam'ın içinde Müslümanlarda da, Hristiyanlarda da, başka dinlerdegilerde de kıyrodan sakto küyütü bar bolçu. Aleyhisselam özü jalgız uşul işte atkarçu. Jana bul üçün kattu emgek kılçu. Aleyhisselam çoğun kitaplarda da yazgan. Adamzatka bolgon boru kirligi anın çakan gölümdögü kulaktandıruulары arkalı da dünyanın reformalap oңдоо kuyutunun kabar beret. Dünyanın reformalap oңдоо degen Aleyhisselam'ın oşul kuyutun turuktu boydun karmo jana mundan are önüktürүү Aleyhisselam'ın cemaat müçölörüne da mildet bolup sanalat. Oşunduktan bul jaka gongul burup turubuz lazım. Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan oşul kuyutu jana bul üçün kılgan tabiattan tishkari darajadagi emgegi jönündө bir jerde mындай деп айтат. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan ülgüsü bizden aldыбызda turat. Oruganına karabay Aleyhisselam kunu tunu iştep bir kulaktandırуунун артынан dagı bir kulaktandırууну bastırçu. Adamlar Aleyhisselam'dan işen görüp taң ayran bolup kalışçu. Bir kulaktandırууну bastırganda anın tasiri tarabay turup oşunun ayınan güç algan karşılık basılbay güçöp turganda dagı bir kulaktandırууну bastırıp koyçu. Atugulu ke bir adamlar Mana oşundoy uçurda kandaydır bir kulaktandırууну bastırуу ke bir adamlarga jaman tasirin tigizer dep aytışçu. Birok Aleyhisselam bul nesege gongul burçu emas jana mындай dep aytçu.
temir kızganda elle soğulat. Kızuluk bir az elle azayganda daro başka kulaktandırunu bastırıp jiberçu. Anin aynan karşılık hayradan güçalçu. Aleyhisselam kunu tunu mına oşunda işteçu jana igilikten açkeçta uşulgana. Eğer biz mına uşul açkeçte faydalansak anda igilik tu bolu alabız. Karşılıktan azayusun kütmö kerek. Karşılıkta bolo bersin. Birok anemini birge kulaktandırılarda basıla bersin. Oşundogna tasir bolup. Anan Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan doğrunan neyle söz kılıp mınday deb aytar. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan doğrunda davet kulaktandırılar arkaluguna kılınçu. Al kulaktandırılar 2-3 ele barakçadan turçu. Birok aneminen ülködo zilzila kelip kalçu. Alar ayvay köp sanda bastırılçu. Al doğrugo salıştırmalu köp sanda digen 1-2 ming degende bildirçu. Kedi 10 ming nuskada da bastırılçu. Birok hazır cemaat vistin sanı 20 ise kövrök. Hazır kulaktandırı davatı mınday bolup. Kulaktandırılar 50 ming, jok 100 ming nuskada bastırılsın. Oşundo kulaktandırılar adımdarde kandayça özünün tartkanın görgülü. Eğer murda kulaktandırılar bir yılda 12 jolu bastırılgan bolsa, hazır ane bir yılda 2-3 jolu bastırsak, jana 2-3 barakçaga çektep koysak, birok 100 ming, 200 ming nuskada bastırılsa, anda anın kandayça kıymaldatkanlığı bilinip. 3-4 yıl murda men cemaat müçelerini 1-2 barakçadan turgan broşuralarda bastırıp, davet kılgıla deb aytkan elim. Jana tumun kudoy tapşırmanı da bergen elim. Milyon dogon nuskada bastırılısu kerek. Aneminin dünya İslam'ın körküm talimi menen da tanışat. Dünya İslam'ın hakikati kanday ekinin bilsin. Dünya bul doğru Allah Taala Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'da jönötüp İslam dinin kayradan candandırıp nukura talimde baştaganin bilsin. Dünya hazırda Allah Taala öz pendelerin şeytandan saklağı için öz elçilerin jönötörün bilsin. Cemaattar vis buljaktan da işteşken. Allah Taala'nın berişindigi menen işvis ongunan çıkıp ayavaganday jakşı natijalarga da jetişken. İspaniyaga men jamiyanın studentlerin jönötkön elim. Alar aljerde mıkti işlerde atkarışkan jana 300 minge jaken broşuralarda aksız taratışkan. Kudum oşunday Kanadadagi jamiyanın studentleri İspan tilinde süйлöşkön өлkölörgө jana Meksikaga barıp uşunday kulaktandırılarda bölüştürüşkön jana Allah Taala'nın berişindigi menen aneminin davat maydandары da öto kengeyip kaldı jana adımdar bayat da berişti. Demek buluçon çoğ kitapterde bölüştürүүnün orduna birinin artынан ekki baraktan turgan dagi bir kulaktandırууну bastırıp ane bölüştürüp bergili. Kulaktandırууlar kanday boluşu kerektigi jönündө öz oy pikirlerin bildirip jatıp Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh mındaylardı da aytkan. Kebir adımdar jeki adam katarı kulaktandırууlarda bastırууну kaalaşat. Al doğruda da oşunday kaalaşçu. Hazırda oşunçuluk nuskada bastıra alışpasa da birok bir nerseni özdörünçö kılmakçı boluşat. Bul jönündө Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh mınday deb aytar. Borbordon bastırılуучу kulaktandırууlarda bölüştürүү kerek jana ane nuskaların güvöйтүү kerek. Jeki özü kulaktandırууну bastırуу menen gede adımda menin atım jarık köröt deb özümçüldükda payda bolup ketet. Bul uşunçalik jaman ildet. Al jönündө Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam bir okyany aytıp bergen. Taktap aytkanda özümçüldüğün je özün tanıtууга kebir adımdar ayabay şıktуу boluşat. Bul jönündө Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam kandaydır bir okyany aytıp berçu. Bir ayal bir şakikti jasatkan. Birok ayaldardın birosu da ane maktagan emes. Bir kunu al özünün uyuna ot koyup algan. Adımdar ane körgönü kelişkende al ayal uşul şakikten başka hiç nerse kalgan jok deb aytkan. Kimdir biro ane kaçan jasatkan siz deb suragan. Oşundu al kişi
Egerde biro uşunu erterek surap kalganda menin uyum örtünmök emas bolçu dep aytdı. Kıskası danktu bolunu kalo uşunçalık jaman dildet. Kimde kim aga kavılıp kalsa ane kurt siyaktu cep koyot jana oşundoy adam munu seze da albay kalat. Tek kulaktandırular masalesinde gana emas kalgın mamlelerde da özümçüldük jana danktu bolu degen nerse adamden mesini kirep ketse jana aga jet şugo adam hareket kılsa andanın hiç kanday faydası bolbaydı. Teskerisince ziyandar gana bolot. Hazır davat maydanı Allah Taala'nın berişindigi menen uşunçalık kengeyip ketken. Eger kimdir biro jeki adam katarı broşuralarda bastırsa al ötö ele arzvagan iş bolot. Biro bari bir öz al kaginda ele bolso da bir az özümçüldüktu bildiru mümkünçülüğü payda bol kalat. Biro eger ak niyetuluğu menen oşundoy bolso har biri öz dugun körsetүү üçin ele oşundoy kılıp jatkan bolot dep aytuga da bolboyt. Kebir niyeti ak adamlarda boluşat. Alar özdoru bastırıp jatkan bolso, eger de al nerse alardın fikrince jakşı bolso, anda ane dage faydalı dep oyloşso, eger biro kulaktandıruunu, jakşırtuunu jana başkalarda özünü tarttuğu adamdardın göngülün özünü buruçu kuluunu oyloso, anda jazılgan oy fikirler da jakşı bolso, anda ane cemaat başkarmalığına tapşırıp koyusu gerek. Eger al jaraktu nese bolso anda cemaat başkarmallığı yani özü bastırat. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh'un sahabalarga je Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga taandikar kanday oy fikirleri bar alarda sunuş kılan. Bir jerde al radıyallahu anhu munday dep aytat. Afganistandagi şehitlerge taşlar jadirilip jatkan uçurda alar korkuşpaytelle teskerisince turktuluk jana erjürüklük menen ane kabul kılışçu. Kaçanalarga ayvay taşlar jadirilganda sahibzada Abdüllatif sahib şehit Nematullah Khan sahib raziyallahu anh jana başka şehitler mına uşunday elle aytıştı. Ey Allah bularga rahim kıl jana alarga hidayet bergin. Negizinen kaçan adamda güçlü suyu muhabbat sezim bolso anın manayı tap takir başkaça bolot. Anın sözünde güçlü tasir bolot jana anın yüzünün nur şollaları adamdarda özünü tartıp alat. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday dep ulantat. Menen esimde Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamdan doğrunda uşul jerge taktap aytkanda Kadiyanga ming degen adamlar kelişti. Janalar Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamda görör zamat uşul juz jalgançılardan juzu emas dep aytıştı. Alar aleyhisselamdan tilinin bir dage sözü ukpay iman keltirişti. Uşul siyaktu misaldarda bugünkü kundu da görüdöz. Maga toltra katlar gelir jana anda munday dep söz kılıngan bolot. Biz Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamın suretini görör zamat uşul juz jalgançının juzu boluşu mümkün emas dep bayat berdik. Anan Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday dep aytat. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam cemaat veska üç turdu adımdar koşulgan dep aytçu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamdan uşul nersini bir kança jolu aytkanın ukkanmın deydi. Cemaat veska üç turdu adımdar koşulgan. Birincisi men jasagan bildirүүnü düşünüp jana oylanyp turup Ahmadi bolgondor. Al doğruda İslam dini öto or ahvalda bolçu. Jana musulmandar çarjayt bolup ketişken bolçu. Oşunduktan ar kanday münözdü adamdar payda bol kalgan bolçu. Oşul ar turdu münözbü ey adamdar Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam jasagan bildirүүsün jana cemaat visle körüşköndö cemaat viska koşuluşkan. Jugoruda Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam mana oşundoy adamdar jönündö söz kılıuda. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam üç turdu adamdar bar dep aytkan. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday dep aytat. Alardan birincisi men jasagan bildirүүnü düşünüp jana oylanyp turup Ahmadi bolgondor. Alar menin kelүү maksatım emine ekenin bilişet. Alar kudum muronku paygambarlardan cemaattar jasagan kurmandıkları siyaktu elle kurmandıklarda biz da jasaşыбыз kerek dep düşünüşöt. Birok dagi bir tayfa bar. Alar birgina Hazreti Maulvi Nuruddin radıyallahu anh'un arkasından cemaat viska koşuluşkan. Alar menin kelүү maksatımda bilişpeyt. Alar Hazreti Maulvi Nuruddin sahib radıyallahu anh Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga bayat bergendigi üçün gana
jamoatga qo'shilishgan. Hazrati Imom Mahdi alayhissalom bunday deb ulantat. Al kishi bularga ustad bo'lchu. Alarni ardaqtu jana aqldu odam deb bilishchu. Alar Mavlovi sahib Ahmadi bo'lib qolgandan keyin kelgile biz da Ahmadi bo'lolu deyishdi. Demak, alar Mavlovi sahibning arkasingangina jamoatga menen baylanishgan. Alar jamoatning maqsad müddatlarini jana mening kelumdun danishmandligina jana tükku maqsadini tushunishgan emas. Yuqorida ikki turdi odamlardan tishqari bir yoshlardan turgan bir tayfa bor. Alardan juruktorindo musulmonlarga qarata kuyut bor bo'lsa-da, al-qom qatar bo'lchu, din qatar emas. Alar musulmonlardan qandaydir bir jamoat bo'lishini tilashchu. Tagraq aytganda din jaginan hech qanday kuyuti yo'q bo'lchu. Biroq musulmonlardan o'r ahvolini ko'rib, qandaydir bir jamoat, qandaydir bir birimlik bo'lishini qalashchu. O'shinte mana o'shunday odamlarda jamoatga qo'shilishdi. Anan keyinchalik dinga ko'proq bosim jasalib yotgan digin ko'rib, alardan ko'pi jamoatimizdan chiqibda ketishdi. Har qaysi vaqtlarda ikkinchi xalifaning davrida alardan ko'pi ketib qolishdi. Bugungi kunda da musulmon yoshlar to'lqinlanib ketishdi. Ular barib tura emas, yo'lmini terrorist uyumlarga qo'shilib ketishdi. Ular bo'lganu bunday deb o'ylanishadi. Qo'm qatar qandaydir bir tayfamiz bo'lishi kerak. Je musulmonlardan qo'mdu guchu degan sezimde jarata turgan qandaydir bir tayfa bo'lishi kerak. Din jaginan ular hech bir narsani bilishmaydi. Mana o'shunday xabarlar ile keludi Aljerdan, ayrimlar Iroqdan jana Suriyadan. Ularda dagi mana o'shunday narsa bor. Ulardan ko'pto'g'in o'shunday ishlar bor. Qachanalarga bu Qur'on jana hadisga loyiq emas deb aytilganda ular ushullarga javobni qaytarishadi. Biz bilmaymiz. Bizga aytilgan narsa ushul o'zgachaligimiz o'rnashib jatat. Ani islomning atidan o'rnatuvimiz kerak. Demak, mana shunday odamlarda yo'q emas. So'zning qisqasi Hazrati Imom Mahdi alayhissalom bunday deb aytadi. Ular qo'm qatar birgishuvni o'zlarida qandaydir bir uyum bo'lishun, qandaydir bir boshqarmalar bo'lishun, yana madrasalar ochilishini qalashadi. Bir yaxshi odamlar qo'm qatar mana o'shunday ishlarda jasoni qalashadi. Biroq jalq musulmonlarni biriktirib, qandaydir bir jamoatni tuzu alar uchun mumkin bo'lmaganlikdan alar biz chaqda jamoat cho'g'ilganini ko'rishganda alar biz chaqqa kelib qolishdi. Hazralar madrasalarni ochib, alardan odamlarning diplom olularini qalashadi. Mana o'shundan ulam ular jamoat visdi din emas, teskarisincha qandaydir bir boshqarmalik deb o'ylashadi. Dunyoda o'sib o'nguning yo'l-yo'llari deb hisoblanuvchi qurollar butunday boshqacha. Alemi dindagi o'sib o'ngularning yo'l-yo'llari deb hisoblangan qurollar butunday boshqacha. Boshqarmaliklar boshqacha yo'l-yo'llar bilan o'sib o'nguq. Alemi din boshqacha yo'l-yo'llar bilan. Dinni o'nib turuvchi uchun adab axloqlarni reformalab o'ngdo zaril bo'lib, dindan o'sib o'ngusi uchun zaril narsa adab axloq durust bo'lishi kerak. Munoz miqti bo'lishi kerak. Qurmonlik jana din yo'lunda hech narsani ayavo degan safatni jaratuv kerak. Ruhoniylik bo'yicha o'sib o'ngusi uchun namoz atqilsan, ro'za qarmalsan. Allah Taolaga tawakkul qiluv munozu jaratilsan. Agar boshi jana mo'yin sunuga so'z berilsin. Egarda yuqorida tilga alingan bardik ishlarda jasasak anda dunyoning nazarinda biz jindi deb hisoblanamiz. Biroq Allah Taolaning nazarida bizdan aqlduroq boshqa hech kim bo'lmaydi. Qur'oni Karimda bunday deb kezget. Mo'min musulmonlar finansli qurmonliklarda jasishganda munofiqlar 200 aytishadi. Ushul musulmonlar ahmoq turmaydi. Jo'ndan jo'n o'z aqchalarini talqalab yotishuvda. Ularda aql parasat degan narsa takir yo'q. O'z aqchalarini qandaydir bir yaxshi soda ishlarini yumshashsa qani. Xuddi o'shunda ular o'z vaqtlarini din ishlarini bo'lishganda ular qayratan bunday deb aytishadi. Bular jindilar turmaydi, o'z vaqtlarini tekka keltirishuvda. Ular qaydan o'sib o'ngishmoq. Ular musulmonlarni ahmoq deb aytishadi. Ularga jindi degan ad qo'yishadi desa bo'ladi. Ular musulmonlarga ushul 52 atni berishgan. Biroq
qaragla, oşul ele ahmaktar jana jindiler dunyodogi aqldularga ustadlar bo'lib qolishdi. Demek jamoatimizda kafirlar jana munofiqlar ahmakchilik deb aytgan ahmakchilik minozini bo'lmoyincha oşunda ele kafirlar jana munofiqlar jindilik deb aytgan oşul jindilik minozini bo'lmoyincha hech qachon igiliktu bo'lib olmaydi. Egerde sizlar kerak bo'lganda jalgan suylamoqchi bo'lsanglar, egerde sizlar kerak bo'lganda aldamoqchi bo'lsanglar, egerde sizlar kerak bo'lganda ayla amalda qo'ldanmoqchi bo'lsanglar, egerde sizlar kerak bo'lganda ushaq aytudan da kede foydalanmoqchi bo'lsanglar, anda biz igilik bo'lib qolamiz deb umidlansanglar, anda bilib qo'yg'ular. Allah Taala Hazrati Imom Mahdi alayhisalomga va'da qilgan igilikka taqet yetisha olmaysizlar. To'ra dunyolik boshqarmaliklarda mana o'shunday narsalar foydalaniladi. Ayla amalda, ushaq aytuda, biri-birini but to'suda, biroq dinda alardan sebebinin berk emas. Teskerisincha Allah Taolaning qarg'ishi tushib, o'shuning uchun bardik miqti darajadagi adab axloqlar jana ruhoniylik bo'yicha o'sib o'ngu degan narsalar diniy jamoatlarda bo'lishi kerak. Demak, har bir ahmadi musulmon o'zining ishonimduluk o'lchimdorini ruhoniylik o'lchimdorini ayavay jug'orulatuga harakatlanuvsi kerak. Anan Talimul Islom attu o'rta maktabda ochganda anin ortida turgan tarix jana anin muhtojligi jonida so'z qilib jatib tumondogdoy o'qiyani aytib beradi. Talimul Islom attu kollej boshtalgan kezde tumondogdoy o'y fikrlar aytilib jatgan bo'lchu. Muncha 100 ming rupiy aqcha bizga kerak, darrov kerak. Jana kollejdan ishtay berus uchun muncha 100 rupiy jilina kerak. Cho'ng ish planlar iri summada tuzilib jatgan bo'lchu. Aldor jonunda aytib jatat. Aldorda jugorku klasslarda boshda biz uchun qiyin bo'lchu. Ushul yerde Qadiyanda ariyalardan boshtalg'ich maktabi bor bo'lchu. Boshida baldarvis oshul maktabga o'qigani bara boshlashdi. O'shunda ariya muallimlar alardan oldinda sizlar ete jevegile. Hindustar jeshpet. Jesh zulmduk deb daqlatlardi jasay boshlashdi. Alar ushul siyaqtu sin fikrlarda aytib, islom dinini chavul jasashchu. Baldar maktabdan qaytishganda ushul sin fikrlarda aytib berishchu. Anan munday deb ulantar. Ushul yerde Qadiyanda bir boshtalg'ich maktabda bor bo'lchu. Anda da ko'pchilik muallimlar ariya bo'lchu. Alarda ushul siyaqtu elle kepterde uyretishchu. Men birinchi kunim hukumatlik boshtalg'ich maktabine barsam, Hazrati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu aytib jatadi. Qachon men o'shul hukumatlik maktabga o'qigani barsam, maga tushku tamak kelganda men maktabdan chiqib, yakinella yerda turgan bir baq daraxtning ostida tamak ichgani o'tirdim. Mening esimda al kuni bor bishirilgan bo'lchu, jana o'shulele tamak maga jegani jo'natilgan bo'lchu. Al kezde Miya Abdullah sahibning atasi Miya Umardin sahib marhumda o'shulele maktabda saboq berchu. Biroq al kishi jug'orku klasslarga saboq berchu, jana men birinchi klassda bo'lchuman. Men tamak ichgani o'tirgan zamonda alda kelib qoldi, jana musulmon ekanini qaravay meni ko'rib Punjab tilida mas qandiyo mas deb aytdi. Negizinin al musulmon bo'lchu. Bunun tubku sebebi ariya muallimlar jesh zulmduk jana o'to jamon narsa deb uyretishchu. Mas so'zini birinchi yo'li al kishidan o'qidim. O'shuning uchun mas deganda bildirerin tushunmay qoldim. O'shuning uchun men aga bu mas emas, teskarisincha bor deb aytdim. Al kishi mas etkeli aytiladi deb aytdi. O'shinte men mas so'zini alg'achga yo'li o'shularle kishining tilining o'qidim, jana mas jesh jamon narsa andan avaylo kerak deganday ma'nida o'qidim. Qisqasi ariya muallimlar mana ushul siyaqtu sin fikrlarda aytib turishchu, jana baldar uylarini qaytib mana ushunday sin fikrlarda bildirishudo deb aytib turishchu. Oxir ushul masala Hazrati Imom Mahdi alayhisalomning oldina qo'yilganda alayhissalom qandaygina bo'lsin, jamoatimiz qandaydir bir qurmonlikda jasab boshtalg'ich maktabda ochib qo'yishi kerak deb aytdi. O'shintib boshtalg'ich maktab ochildi, jana jamoatimiz eng buyuk maqsadga yetdi deb o'ylanilgan. Ushul vaqt oralig'ida kuyovalasi Navob Muhammad Ali Xon marhum ko'chib Qadiyanga kelib qoldi. Al kishi maktablarda ochuga ayavay qiziqchu. Al kishi Malir Kotla degan yerda da boshtalg'ich maktabda ochgan bo'lchu. Al kishi munday dedi: "Men ushul maktabdan, Qadiyandagi maktabdan
8-klaska çeyin uzartılıusun qalay. Men Aljerdegi mektepte jap salam jana oşulele jardamde bul jerge berip turam. Uşintip Qadiandagi mektep 8-klaska çeyin uzartıldı. Keyinchirek biraz Nawab Muhammad Ali sahibden jana biraz birinchi xalifa Hazreti Maulana Nuruddin raziyallohu anhu'nun qizg'usunun negizinde uşul jerde orta mektepte açu çeçimi çıkarıldı. O şimdi uşul jerde orta mektep açıldı. Birok başında atinan ele orta mektep deb atalçu. Sebebi o'qituvchilardan ko'pi kollejda bitirishgan ele. Keyber kollejda bitirib almay qolgani da bo'lishi mumkin. Birok qo'shimchada orta mektep degan atga tatbiq bo'lib qoldi. Ko'proq aqchani ko'tru jamoat vizdin qo'lidan kelmaytile jana ana elestetuda qiyin bo'lchu. Birok oxir shunday vaqtda kelib qoldi. Hukumat mekteplarda saluga jana jataxonalarni quruga o'zgacha basa belgilab aytdi. Andan tishqari mekteplar bilan jataxonalarda saluvchilarga yordam berilarini aytdi. O'shintib Hazreti İmam Mahdi alayhissalomning birinchi xalifasi Hazreti Maulana Nuruddin raziyallohu anhu'nun xalifalik davrida ushul mektebda salinde jana jataxonada qurildi. Anan oxirinda yetakchiliginde reforma yurgizila boshlandi jana o'quvchilarda go'yo boshlashdi. Adiginde 150 bala bo'lchu, anan 300, 400 bo'ldi. Anan 700-800 bo'ldi jana uzoq mezgilgachayin o'shulele son ulandi. Hozir 3-4 yillardan beri son 800 dan daro o'sib mektepdagi baldarning soni 1700 ga jetdi. Qizlarning soni 1000 dan oshganin uqdim. O'shinte baldar men qizlarni qo'shib 3000 ga jetib qoldi deb aytuga bo'ladi. Anan Ahmadiya medresesida kollejda ochildi. Alloh taolaning berishindagi menen o'tganda jasagan chakrundun negizinde Ahmadiya medresesinde da baldar soni o'sa boshladi jana yil sayin 25-30 balla kele boshladi. Eğer ushul son o'shulele tezlik bilan o'sa bersa, anda Ahmadiya medresesinde jana kollejda studentlarning soni 6-700 ga jetib qoladi. Je andan da oshib ketadi. O'shintib har yil bizga 100 da'vatchi nasib etiladi. Har yil o'shunchalik da'vatchilarda foyda qilmayincha biz dunyoda yaxshilab ishda yalvaymiz. Tagraq aytganda bu eng tumanki o'lcham bo'lchu. Hozir Alloh taolaning berishindagi meni 100 do'g'on sonda da'vatchilar bitirib chiquvda. 1944-yil men kollejga nega salgan edim. Antkini hozir bo'lajak mundarvistin jug'orku ta'lim qo'lvista bo'lishi kerak degan vaqt kelgan bo'lchu. Shunday davrda bo'lchu. Jamoatga o'to'yle jo'noqoy xizmatlarda ishlagan jana o'to'yle az oylik mayanalarga odamlar qo'shilishgan. Andan jamoatning tarixi qanday ekanini biluvga bo'ladi. Tura kollejlardan Ahmadi bo'lgan odamlarda bor bo'lchu. Biroq ular qo'qslu qatori qo'shiluvchilar deb hisoblanuvchi. Antpesen jug'orku xizmatlarda ishlagan jana jug'orku oylik mayana aluvchi odamlar jamoatimizda jo'q esa bo'lishchu. Savdogarlardan biri Sayyid Abdurrahman Haji Allarakka sahib madrasi bo'lchu. Biroq ani biznesda o'tirib qoldi. Andan keyin Sheyx Rahmatulloh sahib bo'lchu. Allohdan boshqa qandaydir bir cho'ng savdogarda jamoatimizda bo'lgan emas. Qandaydir bir jug'orku xizmatda ishlagan odamda jamoatimizda jo'q bo'lgan. Atugul bir jo'llu birinchi xalifa Hazrati Maulana Nuruddin raziyallohu anhu maga munday dedi. Qarag'lar, miya Qur'oni Karim jana hadislardan ma'lum bo'lganday boshida payg'ambarlarga cho'ngdor iymon keltirishmaydi. Qandaydir bir cho'ng odamdan jamoatimizga qo'shilmaganligida Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning chinchilligidan qandaydir bir jishan. Misoli, hech bir EAC jamoatimizga qo'shilgan emas. Hali vaqt jaginan hukumatning xizmatda EAC ani komissardan o'rinbosar deb aytishadi o'xshaydi. Cho'ng odam deb sanalchu edi. Biroq hozir qarag'lar Hazrati Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu bunday deb aytadi. Biroq hozir qarag'lar EAC ushul yerdagi kuchlarda aylanib yurishadi. Biroq ularga biroq qarabda qo'ymaydi. Biroq bir vaqtda jamoatimizda jug'orku xizmatda ishlagan odamlar shunchalik tartish bo'lchu. Birinchi xalifa Hazrati Maulana Nuruddin raziyallohu anhu jamoatimizga qandaydir bir cho'ng odam
chirgen jok deb aytdi. Misalga hech bir EAC jamoatviska qo'shilgan emas. Hali vaqt jaginan jamoatvis EAC da ko'tarib olmay elle deb aytsa bo'ladi. Bugungi kunda Alloh taolaning berishindagi mena dunyo yuzida jamoatvisning yuzlagan maktablari, jana kollejlari ishlab jatadi. Bugun Alloh taolaning berishindagi menen dunyoda har qaysi o'lkada cho'ng hadislar jana cho'ng xizmatlarda ishlagan odamlarda jamoatvisga qo'shilishgan. O'lka parlamentlarinde Ahmadiy deputatlarda bor janalar dunyoga ele berilgan emas. Teskarisincha klasslik bo'yicha ancha alg'alab ketishgan. Atugul Afrikadagi kebir o'lkalarda kebir Ahmadiylar o'ta ma'nilu ministerliklarga da tayinlangan. Bulda Alloh taolaning berishindiklerinin bir berishindigi. Alloh taolo Ahmadiylarni qanday o'stirib kelajatar. Algachki Ahmadiylar tush bo'lgan qiyinchiliklardan jana Alloh taolo ko'rsatgan aykol doktordan so'z qilib jatib bir yerda al raziyalani bunday deb aytadi. U shunday doğru bo'lchu. O'to'yle algachki zamonda Ahmadiy musulmon jamoatina tush tarafdan qism ko'rsatuvchi. Moldolar Ahmadiylarni o'ltiruv, alardan uylarini talab to'nib ketuv, alardan mol mulkun jana boyliklarini tartib oluv, alardan ayollarni taloq qildirmay boshqa yerga nikelib qo'yu, adalele bo'lbosdan so'pqa tattu ish deb fatvo chiqarishgan edi. Bu narsa bugungi kunda da bayqaladi. Biroq al doğru adamlar o'to'yle jakir bo'lishchu, jana alar qattiq qismga olinishchu. Moldokelerden mana ushul minozu ezelteden beri ulanib keluvdi. Jana bugungi kunda da dal o'shunday. Biroq al doğru qarshilik qattiq bo'lchu, sebab jamoatvis az bo'lchu. Anan munday deb ulantadi. O'z doğrunun aç ko'zdugun ishga oshirish uchun har qanday shiltolardu izdo'chu shayton jana en bosh adamlar alardin ayollarni nikesiz alu adal degan fatvoga amal qila boshlashdi. Taqtab aytganda Ahmadiylardan ajrashtirib o'zlarini nikelib olishdi. Al kishi bunday deb ulantadi. Ahmadiylar o'z uylarining aydalishdi, jana xizmatlaridan ketirilishdi. Alardan qimilsiz mulkdori tartilib olindi. Bir to'p odamlar o'sha janjallardan qutuluvning bir dagi yo'lini topmay hijrat qiluvga, ko'chuvga majbur bo'lishdi. Alardan ko'cho turgan yer Qadian ele bo'lganlikdan alar Qadianga kelishganda qo'niqtordu to'suga bo'lingan xarajatlar dagi o'sib ketdi. Al kezdi Qadiandagi jamoatvisning soni 1-2 minggacha yetib borgan bo'lchu. Biroq alardan har biri dushmanlar tarafidan jasaluvchi chavuldarga qavilib jatgan bo'lchu. Jamoatvisning soni 1-2 ming odamgacha yetgan bo'lchu. Biroq alardan har biri dushmanlar tarafidan jasalab turgan chavuldarga tush bo'lgan bo'lchu. Har bir ko'z yirmemde o'z jondarin, o'z abirlerin, o'z qiymatsiz mulkdorin jana o'z mol mulkdorin qo'rg'ov qamenda yurgan 1-2 ming odamdan kunu tun odamlar meni talqularda yurguzu janalar menen ko'rishu o'ngdu ishlar menen alekdenu butkul dunyoga islom dinini jahiltu uchun aqchalarni kamsiz qulu dinde o'rganu maqsadida Qadianga kelgan odamlarni qo'niqto anan o'zlarining zulmdukka uchragan muhojir ko'chmon bir tuvandarning chigimdarin ko'taru qandaydir bir o'to tanqalarlik narsa. Ushu tarixda biluvimiz kerak. Bu qandaydir bir arzibaga narsa emas. Al kundorda yüzlagan odamlar jamoatvisning dasturxonidan tamak ichishchu. Kebir jakir odamlardan boshqa muhtojliklarin qandrugada tura keldi. Hijrat qilib kelgan odamlardan arbindiginin jana qo'niqtordan qo'yganunun mehmonxonadan tishqari Qadiandagi har bir uyda qandaydir bir mehmonxona paydo bo'lib qolgan bo'lchu. Hazrati Imom Mahdi alayhisalomning uyining har bir bo'lmasi qandaydir bir to'liq uyga aylanib ketgan bo'lchu. Taqtab aytganda har bir bo'lmada birdan uy bilan yashachu. Tagraka aytganda har bir bo'lmada qaysi bir uy bilan topshirilgan bo'lchu. Har bir bo'lma qaysi bir uy bilan topshirilgan bo'lchu. O'shintib al uyga aylanib qaysi bir qo'niq je muhojir uy bilan yashachu. Qisqasi al juk odam balasining qudratining jana mumkinchiligining ayavayli ashiqroq bo'lchu. Har bir atgan tang o'zi bilan birga ulam jangidan jangga sinovlardu jana javobgarchiliklarni olib kelchu. Jana kirib keluvchi har bir sham o'zi bilan birga ulam jangidan jangga sinovlardu jana javobgarchiliklarni olib kelchu. Biroq
Alayhisallahu bekafin abdahu. Allah özünün pendesi üçün yetiştiği emespe degen tanki şemal bardik xavatırlanılardı. Kudum çöptör seyaktı uçurup jiberçu jana. Baştalışında cemaatvis degen imaratten paydıvaldarin talkalap salavezde korkuta turgan bulutlar biraz eli vaktin içinde meremduluk jana bereşindik bulutlarına aylanıp ketçu. Oşundu ele alardin har bir tamçesi tüşkün vakta Alayhisallahu bekafin abdahu. Allah özünün pendesi üçün yetiştiği emespe degen hayratlandırıcı un payda bolçu. Taktava aytkanda uşunçalik katu karşılık ekininin karavay Allah Taala biz üçün yetiştiği jana inşallah Huday buyursa tuş kelgen ahval sözsüz özgöröt dep bekim işençü elek. Bugünkü kunda da ayrıca Pakistan'da jana kevir başka ülkelerdagi musulmandardın arasında biraz ekstremizm var. Pakistan'da biraz kövrök. Başka ülkelerge karaganda Ahmediler or ahvalda birok uşuga karavay. Oşo dordoguday alsızlık çok. Finanslik jaktan da jakşırak kalgan jaktar jagınanda Allah Taala'nın berişindigi menen ötöyle jakşı ahvalda jana Allah Taala'nın berişindiklerin dangazalap kelişüydü. Hazır Allah Taala'nın berişindigi menen Ahmediya dünyanın bulun burçlarına çeyin jet kalgan. Hicret kılıp köçüp bir elle jerge Toktol boston teskerisince dünya boyu Ahmediler jayılıp ketişken. Eger orduk bolsa chet ülkelerge çıkıp ketişti. Chet ülkelerde Allah Taala'nın berişindigi menen dagı köbrok jengildikler jaraluda. Eger kevir kinçiliklarda tuş kelse Alayhisallahu bekafin abdahu. Allah özünün pendesi üçün yetiştiği emespe degen un bugünkü kunda da bizke tirek bolup. Dünyanın bulun burçlarında Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan langarlar, meymankanalar tuzulup kalgan. Demek egerde biz de Allah Taala menen baylanışıp tursak, al hech kaçan bizde taştagan emas mundan areda hech kaçan taştavayt inşallah. Tuğra kurmandıklarda jaso zaril bolup jana Ahmediler Allah Taala'nın berişindigi menen kurmandıklarda jasaşat. Birok har bir kurmandık Allah Taala'nın berişindiklerin özünü tartkan boydan kandaydır bir jange joldu bizke körsetöt. Allah Taala özünün tartuusun hech kaçan kemitpeyt. Anan Allah Taala tarafından korgolu degen mo'jiza keremet jönündögi bir okuyany bayandap jatyp. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu munday dep aytap. Allah Taala tarafından korgolu boyunca bir misalde Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan jashosunan sunuş kılam. Lahordogu yuridikalik kolejden rektoru Kamarsin Mirzanin atase menen Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'dan jakindik alakası bar bolçu. Atugul Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam kede akçaga muhtaç bolup kalganda kede al kişiden karzga akçada ala berçu. Kamarsin Mirza indus bolçu. Alda Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam'de katu suyçu. Cihlum şahrindagi sottoşuda al kişi özünün uğluna Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam tarafından aktoçu advokat bolungus degen telegramını jönütkön. Uşul ihlastuluktun sebebet möndögdoy okya bolçu. Al kişi ösünüm yaşında başka bir top dostları menen Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam menen çoğu Sialkot şahrında yaşagan uçurda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan bir kança jishandarına güve bolçu. Oşul jishandardın biri munday. Bir jolu al kişi dostları menen uktap jatkan ele. Oşundu al taktap aytkanda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam oygonup ketdi jana uy korkunç astında degen oy gongluno salındı. Aleyhisselam oşul dostordun barin oygotup uy korkunç astında andan çıkıp ketubuz kerek dep aytdı. Dostorunun bari uykuga batkan degi sebeptu takir gongul burvay siz jangılışıp kalgan siz dep kayradan uktap kalıştı. Birok Aleyhisselam'ın sezimi ulam güçöy bergen. Ahir Aleyhisselam alardı kayradan oygotup tamden içindeki bir jigaçten singaninan ulam un keldi. Oşul üçün uydu boşatuz kerek dep aytdı. Alar munday dep aytıştı. Bul kandaydır bir jonokoy nerse. Mına uşunday ündör kede jigaçte kurtlar jegendikten kele beret. Emnenge uykuvustu buzup jatasız. Oşundu Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam kayradan usurandı. Boluptur siler menin aytkanıma elle makul bolup çıkıp ketkile. Akiralar argasız bolup çıkıga makul boluştu. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Allah Taala meni korgo üçün uşul uydu kulap
ketusunun karmap turgan eken deb bekim ishengendikten alarga mınday dedi. Siler birinchi bo'lib chiqqılar. Anan men chigan. Alar chigib ketishgan so'ng Hazrati Imom Mahdi alayhissalom chiqdi. Alayhissalom Ali o'z qadamin tepkichga qo'yor menen tam qulab ketdi. Qarag'lar. Alayhissalom tamdin ahvolini ko'rib, arin kulayin deb qalarin bo'ljoldob algan. Qandaydir bir injener bo'lgan emas. Andan tishqari alayhissalom harakatlanib, odamlarni o'yg'otmoyincha al tamda o'z o'rnida turdi. Alayhissalom chigib ketmayincha qulagan emas. Biroq alayhissalom qadam ko'tarur, menen tam qulab yerga tushib ketdi. Bu narsa o'shul o'qiya qandaydir bir kutilmagan o'qiya emas degan dalil deydi. Alloh taolo Hazrati Imom Mahdi alayhissalomda saqtonu ko'zlagan bo'lchu. Al kishi o'shul uydan chigib ketmayincha al-Hafiz qo'rg'ovchi Allah ani o'shul vaqtgacha qarmab turdi. O'shintib Hafiz qo'rg'ovchining bar ekandigi jigorku zatdan bar ekanini go jana aga tiru go. Allah Taalaning Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning bo'lgan muomalasi jonidogu dagi bir o'qiyani bayondab Hazrati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning munday deganin aytib berdi. Bir yo'li men Amritsar shahridan at arvaga tushib yo'lga chiqdim. O'to to'liq bir indus da menen birga at arvaga tushdi. Al menden murunroq at arvaga o'tirib olib, o'zining es alusi uchun o'z buttarini yaxshilab jayiltib oldi. Atugul men o'tirmoqchi bo'lgan keyingi o'tirguchda javob soldi. Anin yo'limda to'sib qoldi. Hazrati Imom Mahdi alayhissalom bunday deb o'ylantadi. Men kichnele yerda o'tirdim. Al kundorda kundun nuru qatu tiyib odamlar es uchun yotib solishchu. Meni kundun nurunan saqlash uchun Alloh taolo qanday chorani ko'rdi. Qandaydir bir bulutni jo'natdi. Al atarvavis menen cho'gu ko'loko'logun bo'ydan Batala shahrinachen keldi. Ushul ko'rinishni ko'rib Alindus siz Alloh taolaning o'zgacha ulug' pendesi o'xshaysiz deb aytdi. Demak Alloh taolo o'z pendelerini shunday muomala qiladi. Odam tang hayron bo'lib ketadi. Biroq pendechilik degan shart bor. Mana o'shunday odamdan aqibati yaxshi bo'ladi. Sirtidan qaraganda al dunyoning dunyolik ko'zlarida ko'rdolib jatganday ko'rinadi. Biroq oxir oyog'indaga siyurma tartulanadi. Sirtidan qaraganda al jamoatda da bo'lib jatgan bo'ladi. Biroq oxir oyog'inda al yaxshi atga tattu bo'ladi. O'shunday odamdan boshlanishi pendechilikdan boshlanajana isti'anatga barib to'xtaydi. Taqtab aytganda, agarda odam chin yurakdan ibodatchil bo'lib, agar ibodat qilsa, agar pendechilik qilsa, agar har qanday joyda Alloh taolaning yordam tiyib turajana, har qanday jamoatchilikka qarshi Alloh taolaga ko'mak ko'rsatadi. Jalb pir menen Alloh taolo tarafidan jo'natiluvchi elchining o'rtasida yaxshi ta'sir etusu, yaxshiliklarni bo'lishtirusu, o'z shagirdlarini reformalab o'ngdosu jana odamzod uchun kuyusundo qandaydir bir ayirma bor. Andan misol keltirib, Hazrati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu munday deb aytadi. Ludhiana shahrining turguni Munshi Ahmadjon sahib yonida so'z qilib jatib munday deb aytadi. Ludhiananing turguni Hazrati Munshi Ahmadjon sahib Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning bildiruv jasay ellik qazo topgan bo'lchu. Biroq anin ruhoniy go'ru jondimdulugu shunchalik kurch bo'lchu. Al kishi bildirusining murun elle Hazrati Imom Mahdi alayhissalomga munday deb jazgan. हम मरीजों की तुम्हीं पर निगाह, तुम मसीहा बनो खुदा के लिए. Biz orular siz jakka qarab jatamiz. Siz Alloh taolo uchun Mesiya bo'lingiz. Al kishi taqdim aytganda Munshi Ahmadjon sahib o'z baldarına bunday nasihat qilgan bo'lchu. Men o'lim ostindaman. Bir narsani esingizda bekim salg'ila. Mirza G'ulom Ahmad sahib so'zsiz qandaydir bir bildiruvni jasayib, men sizlarga basa belgilab nasihat qilam. Mirza G'ulom Ahmad sahibdan bildiruvsin qabul alg'ila. Qisqasi al kishi shunchalik kuchli ruhoniy inson bo'lchu. Al kishi 12 yilgacha o'zining pirini xizmat qilish maqsadida o'g'iz qo'shib haydaluvchi tegirmenda ishlatgan.
anen ustat anen ögüz koşuluçu tegirmende işletuvchi xizmatına dayındap salgan jana 12 yılga çeyin un jasap jürgön. Oşundoguna aga ruhanilik sabaktardı üretgön. Sagrak aytkanda al kişi ögüz siyaktı 12 yılga çeyin un jasap jürdü. Oşunda pir sahib aga ruhaniliktin kevir sabaktarın üretdi. Al kişi munday deb ulantat. Al doğruda ruhani adamdar deb ataluçu pirle ruhani kepterde aytip berugo sarangdık kılışçu. Birok Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam oşul bardi kepterde elle dünyoga aytpastan teskerisinçe adamdar murda bilbegen mengese kövrok kepterde de aytıp berdi. Oşintip al kişi ilim derdi bütkül dünyoga jayıltıp jiberdi. Birok hadislerde aldın ala haber berilgende dünyo anen kadrına jetken jok. Demek Allah Taala ataylab dünyonu reformalab oңдоо anen ruhaniligin önüktü ane Allah Taalaga jakindatu işini dayındagan insan menen sırtынан görüngen ruhani adamlar jarşa alışpayt. Misalga Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam özü aytkan eken. Allah Taala maga juktop menen dayındagan iş bul. Allah Taala menen anen pendelerinin ortasında payda bolup kalgan kektikte ketirip suyu muhabbat jana ikhlastuluk alakasin hayradan tüzü. Anan Aleyhisselam munday deb aytkan. Dünyonun közünü görnüböy kalgan dini çinliktarde dangazalo oşundoy ele napsilik karangılıktardan astında basmırlanıp ketken ruhanilikten ülgüsün körsetu üçün keldim. Anan barnanda manilur öp azir jok bolup ketken eng taza jana jarkragan oşunda ele arkanday şirkten taza bolgun tawhidde Allah Taala'nın jaldıgızdigi digen köçötün hayradan komdu oturguzu üçün keldim. Allah Taala bizke kuch kuvvet berip bayat aksin aktagan boydun Allah Taala menen alaka tüzgön dordon kılsan. Dini çinçildiktarde tanip alargamba kuluçulardan bololu. Ruhanilik boyunca ösügöngüçülerden bololu. Jana tawhidden çinigi jarkrosunan ülüş aluçulardan bololu. Allah Taala dünyoga da ane tanu kuch kuvvetin nasip etsin. Ayrıca Müslüman ümmetinin da vada kılıngan Mesiya jana Mahdi'den tuyutun düşünüp aga bayat beru mümkünçülüğün nasip etsin. Namazlardan keyin iki gayb cenazasında okutam. Birincisi Karachi şahrına karıştı Malirdagi Rifahe Am Society digen jerden turgun urmatu Chaudhry Maqsood Ahmad Mirza'nın ulu urmatu Numan Ahmad Anjum Mirza'nıkı 2015 yıldan 21 Mart'ında chamasi keçki saat 7:45'te Ahmadiyanın karşılaştары anın dükönünü kelip atıp şehit kılıştı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Al kunu keçki saat 7:45'te şehit marhum özünün dükönünde bolgun uçurda iki kuralçan adam anın dükönüne kelip o kaçıştı. Biri kökürögünü tiyip jürögün jiregen boydun arjakka ötüp ketdi. Koşuna komşu dükönçüler anın bir tuganı Urmat Usman Ahmad Mirzaga gongro kılıp haber berişti. Anan tez yardım hizmetine da çalıp haber kılıştı. Ular darov dükönge kelişti. Numan Mirza'nın kattu jaralangan ahvalda oruxonaga alib bara jatishgan. Birok al kishi jol o'rtasida shehid bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Shehid marhumning uy bilosini Ahmadiya al kishining cho'ng atasi Urmatu Chaudhry Karimuddin Mirza ulu Urmatu Chaudhry Manzur Ahmad Mirza arqalu kelgan. Al kishi ikkinchi xalifaning dorunda bayat bergan edi. Chaudhry Manzur Ahmad Mirzaning ata enesi Jash chagında ele qaza tapkan bolchu. Ata enesi qaza tapkan so'ng Chaudhry Manzur Ahmad Mirza Qadiyanga ketib qoldi. Al jerde bayat beru vaqtisina da boldu. Başlangıç talimde da Qadiyandan algan. Oşulle jerden Urmatu Mubarak Ali sahibning qizi Urmatu Safiya Sadiqa ayımga uylangan. Anan Indiya Pakistan bölüngen so'ng Sahival rayonuna qarashtu Hadappa degan jerge ko'chib keldi. Shehid marhumning atasi Urmatu Maqsood Ahmad Mirza Rabba sharinda ele törilgan. Ana keyinchirek Rabba sharinanda ko'chib ketdi. Shehid marhumning cho'ng atasi Gujranwala sharinda xizmat qilib jatganligi uchun 1968-yil yubileyosining Gujranwalaning o'zunda yashab qoldi.
1974-yil Gujranwala shahrida bash alamandik hökm sürgende Ahmadiya mechitini korgop jatib, şehit marhumdun çoğ atası hurmatu Chaudhry Manzur Ahmad Mirza, atasının inisi hurmatu Mahmud Ahmad Mirza jana atasının ejesinin köösü hurmatu Said Ahmad Mirza da şehit bolgon elle. Bul kişeden murda uşul uyguloda jugorudagi 3 şehit bar bolgon bolçu. Jugorudagi baş alamandikda aynan 1976-yil uşul uygulo Karachi shahrına ko'chib ketdi. Numan Ahmad Anjum Mirza 1985-yildan 26-yanvarida Karachi shahrida terilgan MBA degan diplomdu olgan bolçu. Andan keyin 2008-yil alkishe kompyuter tetikter degan biznesde başlagan. Marhum Allah Taalaning berishindigi bilan musi bolçu. Abdan ishenimdu, juragi taqva, munozu jaxshi josh jana merimdu inson bolçu. Abdan ixlasdu jana berilgan jigit bolçu. Qo'lunda ishlagan xizmatchilarga da kudum bir tuvandarga jasaluvchi mamleni jasachu ele. Sind oblasuna qarashdu Nagar Parkar Mitti degan yerdagi Jamaat bizden ko'zim o'ldigining ostida ochilgan kompyuter institutuna da da'vat borboruna da biraz kompyuter jana aga baylarishdu emerekterde belik qilgan jana o'zi borib o'rnashib kelgan. Shehid marhum o'zining cho'ng atasi hurmatu Chaudhry Manzur Ahmad Shehid Mirzaning atin tuvilukko tiru qarmo uchun cho'ng atasining atidan qandaydir bir kompyuter institutun achu niyatinde bolçu. Oşun uchun al kishi Mitti degan yerdagi jamoatga qarashli kompyuter institutuna kompyuter jana boshqa emerekterde da belek qilgan ele. Barina merimdu inson bolçu Ahmadi bolbogon adamlarda ane bul perishte deshchu. Uchurda Rafahi Am Society degan yerde qoid majlis qatar xizmat qiluv mumkinchiligini bolgan. Dinde dunyodan jug'ori qo'yuvchi jana jamoat ishlarini birinchilardan bo'lib xizmat qiluvchilardan bolçu. Karşılaştırviz tarafından al korkutulup, ürkütülüp kelejatkan. Biroq özünün inilerini ardayım sak bolularına basa belgelep nasal kılıp turçu. 6 ay murun şehit marhum tavar alıp kelejatkanda yolda belgesiz adımdarani tosup tavardı da tonup alıştı, akçarını da tartıp alıştı jana munday deyişti. Biz seni öldürgönü kelgen elik, biroq akça tavlip kalgandigi uchun seni koy berip jatavez. Şehit marhum öz artında atası hurmatu Chaudhry Maqsud Ahmad Mirza, apası hurmatu Safiya ayım jana Zishan Mahmud menen Usman Mahmud attu ikki bir tuganin kaltırgan. Allah Taala şehittin darajalarin jugorulatsın jana anin artında kalgan tugandarına jana ata enisini jana inilerini hayrat tartulasın. Jamaat visnin mugallimi Kurram Ahmad Mirza munday deb aytar. Shehid jumshaq gongul inson bolçu. Barna merimdu jana jamaatga xizmat qulu shik tuluguna jigit bolçu. Jugoruda da söz bolgunday o'to cho'ng emgek tuluk menen Aljer'de kompyuterlerde o'rnatgan. Aljerge Nagar Parkarga bir qancha jolu bargan. Alsin degan oblastga qarashtu te alsga aymoq. Aljerge bargandaga bir qancha jolu. Siz ayavay charchagansiz. Ha degende es alıngiz, anan ishteysiz deb aytilganda har doim munday deb aytchu. Biz mujohidimiz. Jon talashib harakat etuvchimiz. Bizde shardiktar deb, nazik deb o'ylanmoqlar. Har doim xizmat qiluvga tayyor bo'lib turchu. Qaid alaka Muronku Qaid alaka Mansur Mirza munday deb aytadi. Men ani 12 yashar bola bo'lgandan beri tanim. Al vaqtda atfaldin muchosu bolchu. Har doim qandaydir bir cho'ng qiziqu jana shiktuluk men jamoat ishlarini jana jarishlarına qatishchu. Har doim birinchi o'ringa kelchu. Har doim birinchi o'rindu eleyim deb aytchu jana o'shoga ele harakatlanchu. Ikkinchi jana uchinchi o'ringa hech qachon rozi bo'lchu emas. Maktabdan keyin o'z atasining do'konida aga ko'mak ko'rsatchu. Biroq ani menen birga o'zini juqtalgan millatlarda da atkarib turchu. Jamoatga bo'lingan vaqtchalik vaqtda o'z uy bilosini jeke jumushlarini bo'linchu emasday sezilchu. Boshqa yoshlar siyaqtu hech qachon o'z vaqtin tekka ketirmaydi. Abdan qarapayimdik jana kichi peyildik men suylachu. Tommi Kalum Mirzaning da tug'ani bo'lchu. Al kishi munday deb
Şu. Bizden iyi biliyoruz Pakistan'dan başka ülkeye ketuğu hareket kıldı. Janaga basımda jasadi birok al kişi Pakistan'da taştoğu makul bolbodu. Cemaat bizden missioner İmran Tahir Mirza da aga tuğanı bolur. Al munday deb aytadi. 20 jildin aralığında bir jolluda hani birogo qiy kirganin, qattiq suylagonin görmedim. Qarapayımdikten, kichipeyldikten jana jumshaq go'nguldulikdin surati bolchu. Abdan adeptu jana suyuchu inson bolchu. Kanadada hani bir tuğanı tay ekesinin kızı yaşaydı. Al munday deb aytadi. Yugoruda da söz bolgonday Karachi'dagi o'zgacha qirdaldin aynan aga hijrat qiluvga aytilganda birokal kishi daima har turdu qirdaldi chetga qag'ib o'z apasi bilan Pokistondan o'zunda ele yashonu jaqtirdi. O'z apasining har bir tilagin jana muhtojligin qandirchu. Jamoatvisdan missioner Mashhud Hasan Khalid Mirza munday deb aytadi. Bir kuni men shahid marhum bilan o'tirib suylashib jatganimda shahid marhum munday dedi. Shahid bo'lib turgan odamlar qanday baxtli insonlar ya. Anen ushul tileginin aynan ele Allah Taala aga ushul darajani tartulagan bo'lishi kerak. Jugoruda da men tilegende Allah Taala anen darajalarin jugorulatsin. Ikkinchi janoza Peshawar rayonining zam amiri hurmatli injener Faruk Ahmad Khan Mirzaniki. Faruk Ahmad Khan Mirza hurmatli Mahmud Ahmad Khan Mirzaning ulu bolchu. Al kishi shuradan kengesh keyin Ravva shahrining Peshawarda ko'zdo'y ketib borayotgan edi. Mashinaning do'ngalogi jarilib ketganligi uchun avariya bo'ldi. Chakval shahrina yaqin yerda mashinadan chiqib yo'lga tushdi. Aning natijasida qattiq yaralangan bo'lchu. Yo'l politsiyasi yani darrov Chakval shahrina yetkirdi, biroq ayga almay qoldi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Faruk Mirzaning yubileyosini Ahmadiyaning cho'ng atasi hurmatli Ahmad Gul Mirza orqali keldi. Al kishi birinchi xalifa Hazrati Mavlana Nuruddin radhiyallohu anhuning qo'luna bayat bergan edi. Biroq ikkinchi xalifaning davrida qayradan g'ayr mubayinlarga Ahmadiya musulmon jamoatiga qo'shildi. Andan keyin al kishi o'zi 1889-yil bayat bergan. Andan keyin uning bir tug'ani da bayat berdi. 1954-yil ko'rilgan edi. Keyinchilik bo'yicha injenerlik diplom olib, anan hukumatning keyinchilik bo'limida ishlagan. 1985-yil bir Ahmadi musulmon yubileyosida uylangan. Abdan merim du munozu taqvo jana jo'sh mo'min odam bo'lchu. Peshawardagi Ahmadi musulmon jamoatining islohu irshad qatchisi qatorida xizmat atqargan. Marhum Allah Taalaning berishindigi menen musib bo'lchu. Allah Taala ani geçisin janaga rahim qilsin. Al o'z ortinda jesirining tishqari 25 jana 17 yashar 2 o'g'lun jana bir qizni qoldirdi. Allah Taala ularga da sabr jana xayri tartulasin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.
Oh.